Torpidan boshlayman. Bugungi leksiyamiz ya'ni o'sha marketingga asosi bo'lgan torpidan boshlaymiz-da, analitika bilan tugatishga harakat qilaman. Yaqinda bir tanishim bilan gaplashib o'tirganimda menga aytdi, mana marketing Amerikaniki deysan, o'q qilasan, bu qilasan, o'zi marketing bizda shartda bozorda paydo bo'lgan, bozorda ishkalat go'sht deb sotilishi o'zi aslida marketingga asosi deb aytadi. Men bu bilan umuman bahslashmayman ham, bunga qarshi ham chiqmayman. To'g'ri. Shunaqa bo'lishi mumkin. Sababi bozor bor joyda, raqobat bor joyda, xohlaymiz ham, xohlamaymiz ham marketing bo'ladi. Lekin mana shu narsalarni hammasini olib, rus tilida aytganda strukturirovat qilib, ya'ni ma'lum bir tizimga tushirib, ma'lum bir holatga keltirgan birinchi bo'lib amerikaliklar hisoblanishadi va ular marketingga asosi sifatida 4 ta P'ni belgilashgan, ya'ni 4 ta P harfini. Bu nima degani? Siz o'zingizni biznesingizni to'g'ri yo'lga qo'ymoqchi bo'lsangiz, mana shu 4 ta P'dan kelib chiqishingiz kerak. Birinchi P bu product, ya'ni mahsulotingiz. Mahsulotingiz qanday bo'lishi, mahsulotingiz qanday xususiyatlarga ega bo'lishi, nima foydali, nima zararli taraflari bo'lishi va eng asosiy narsasi bu o'zingizni raqobatdoshlaringizdan nima bilan farq qilishingiz. Aslida mana juda ham ko'p olimlar, juda ham ko'p mutaxassislar marketing haqida gapirishganda, mahsulot haqida gapirishganda, balkim sizlar ham eshitgandirsizlar, shunaqangi savol berishadi. Sizni mahsulotingizni nimaga sotib olishimiz kerak degan savolga javob topsangiz, muvaffaqiyatga erishasiz degan tushuncha bor. Men aytaman sizlarga, bu noto'g'ri tushuncha. Agar mahsulotingizni nimaga xaridor sotib olish kerakligi haqidagi savolga javobni izlayotgan bo'lsangiz, bitta narsani hisobga oling. Bugungi kunda hattoki O'zbekistonda ham raqobatsiz bo'lgan sohalarni o'zi deyarli yo'q. Siz ham mahsulotingizni o'ylab topayotganingizda, misol uchun u yangi biznes bo'lishi mumkin, yangi biznes ideya bo'lishi mumkin, yoki hozirgi holatda qandaydir bir xususiyatingiz bo'lishi kerakki, aynan mana shu narsa asosiy bo'lishi kerak. Va iloji boricha bu xususiyat birinchidan narx bo'lishi kerak emas, ikkinchidan qaytarilishi qiyin bo'lishi kerak. Sababi siz o'ylab topgan zahotingiz raqobatdoshingiz ham harakat qiladi shu narsani qaytarishga. Keyingi ko'rsatkich bu narx. Narxi belgilashi ko'pincha har xil usullari bor. Bizda afsuski narxi belgilayotganda 90% holatda konkurentni nech pul bo'lsa, o'shandan 5% arzon qilamiz deb sotaveramiz degan xulosa bilan bozorga chiqishadi. Yana bir marta qaytarib o'taman, bu noto'g'ri narsa. Marketingga asosiy maqsadi, o'zi misol uchun mana biznes egalari juda ham ko'p qo'l ko'tardinglar, agar ertaga marketologni yollamoqchi bo'lsanglar va marketolog sizlarni oldingizga kelib, nima sababdan misol uchun mana sen marketologsan, nima yordaming tegadi degan savolga, agar u sizlarga bozorda raqobatni yo'lini narxi tushirish bo'lsa, unaqa marketologni ishdan haydab yuborganingiz ma'qul. Marketing qilishdan asosiy maqsad qo'shimcha foyda topish. Keyingisi bu place, ya'ni joy. Mahsulotingizni qayerda sotishingiz kerak, qanaqa holatda sotishingiz kerakligini belgilab beruvchi narsa. Place haqida gapirganda ikkita narsa e'tiborga olinadi. Birinchisi tabiiyki bu mahsulotingizni, mahsulot emas, o'sha sizlarni biznesingizni joylashgan joy. Misol uchun Chorvoqqa toqqa chiqqaningizda hamma boradi qurt sotib oladi. Agar bilsangiz, o'sha qurt 80% Chorsu bozoridan boradi. Agar 100% bo'lmasa. O'tdan sotib olish, lekin o'sha Chorsu bozoridan 2 baravar qimmat sotiladi o'sha qurtning narxi. Sababi joyi to'g'ri tanlanganligi va siz tog'da turib tog'da qurt sotib olganingiz uchun sizni fikringizcha tabiiy qurt sotib olaman degan fikr bo'ladi. Mana shu yerda mana shu yaylovlarda yurgan sigirlarni, o'zi aslida bitta ham sigir yo'q edi-ku, endi o'sha sigirlarni sutidan tayyorlangan qurtni sotib olaman degan fikr paydo bo'lganligi uchun mana joyi aniq nima deydi, har kungi o'zimizni holatimizda uchrashadigan joy yoki Perevalo, Farg'onaning Perevalo. Hammamizni tushamiz, qurt sotib olamiz, yana nimadir mahsulotni sotib olamiz, tabiiy deb tuyuladi. O'zi aslida yarmi Toshkentdan boradi aytgan. Supermarketda mana bitta magazinni olamiz. Magazinda siz qanaqadir mahsulot ishlab chiqarasizlar, o'shani mahsulotingizni magazinda sotilishini ta'minlashingiz kerak. Qayerda turish kerak mahsulotingiz? Glazurni. Glazurnida mana eng katta xato mana shundan boshlanadi.
Hamma aytadi, ko'z o'rnida turish kerak. O'rningizdan tura olasizmi 1 minutga? Sizning ko'zingiz bilan mani ko'zim har xil o'rindami, bir xilmi? Qanaqa qilib Средняя статистика сіз өзіңізді целевой аудиторияда средняя статистикасын еш қашан анықтай алмайсыз. Біз адамдан бізге келедіген бір адамдан, например, жас бала келмейді. Например, мен өзім шуны білемін. Мектеп баласы келмейді. Бұл әсілі тәшкілатта істейдіген, бұл естественно, бұл 160-тан 190 гечен болған анықтай алмайсыз. А средний толқаны 170, 180 болды. Максимальный кассаға яқын Ya u alohida u bo'ldi rahmat. Kassaga yaqin, kassadan uzoq joylashuv sizlar u narsaga vlayat qila olmaysizlar, sababi super har birta supermarket o'zi belgilaydi qaysi tovarlarning qanaqa turishini. Sizlar faqat o'sha sizlarni tur mahsulotlaringizni joylashgan joyidagini nimadir o'zgartirishingiz mumkin. U ham qimmat turadi-ku hozirgi supermarketlarda, lekin o'sha narsaga sizlar anaqa qilasizlar. Eng o'zi anaqasi nima deydi? To'g'risi vertikalni vykladka deydi. Aslida mahsulotni kamida 40 santimetr kenglikda tepadan pastga to'laligicha polkani olish kerak har doim. O'shanda 160 santimetrli odam keladimi, 190 santimetrli odam keladimi, istalgan odammi, bola keladimi, farqi yo'q, istalgan odammi ko'ziga tushasizlar. Kim oldida turish ham muhim. Ya'ni agar siz bozorda lider bo'lmasangiz, liderni yonida turishingiz kerak. Agar ikkinchi o'rinda ham bo'lmasangiz, bir bilan ikkini o'rtasiga tiqilib olishingiz kerak. Ya'ni bozorda birinchi va ikkinchi o'rinni. Va hokazo. Iloji boricha brendingizda bitta rang, qanaqadir asosiy rang va iloji boricha o'sha mahsulot bilan assotsiativ fikrlashga yo'naltiriladigan rang da yaratilishi kerak. Men bitta kesik keltiraman. Galaxy degan tish pastasini hammanglar ko'rgan bo'lsangiz kerak. Rosa ko'p. Unda ko'rganda nimani eslatadi? Colgate-da. O'sha kompaniya bilan o'sha kompaniyasining reklamasini qilayotgan bolalar bilan gaplashganimda men aytdim-da, baraka topkurlar, milliardlab pul ajratdinglar reklamaga. Milliardlab. Milliardlab pul ajratdinglar-da, baraka topsin family. Milliardlab pul ajratdinglar-da, nimaga o'zingizlarni ajralib turadigan nimandir qilmadinglar. Shuncha pul ajratdinglar, baribir xalq tanirdi. Hozir qaytamga faqat o'zingizlarga muammo orttirdinglar, ertaga Colgate sizlarni sudga beradi, sudga berdi ham. Faqat sudlashaverasizlar, pul yo'qotasizlar, yana ortiqcha xarajat, ortiqcha nerva, nima qilardinglar shunsam? Oddiy javob berishdi. Biz deyshti, Colgate-ni biz oddiy qiluvdik boshida, o'sha qizilmas qilib, oddiy qiluvdik, bozorga qo'ydik, hali reklama qilishdan oldin. Hech nima sotilmadi. Xuddi shuna o'xshatib qo'yib qiluvdik, hammasi zo'r sotilib ketdi. Hozir Nigora meni turib tepadi-yu, lekin bitta narsani aytaman, hozir gap podelka haqida gaplashish boshlangandan keyin men effektiv, mana samarali narsa haqida gapirish boshladim, bitta narsani aytaman, mana to'g'risi podelka bu o'g'irlik. O'g'irlash yaxshi emas. Lekin bitta narsasi borki, O'zbekistonda bugungi kunda uzun pul degan narsa yo'q. Afsuski, mana pul uzun yo'q. Agar misol uchun 3-4 yil oldin bugun investitsiya qilib, ertaga foyda olamadigan bo'lishsa, hozir bugun ertalab investitsiya qilsa, iloji bo'lsa kechqurun foydasini olsin. Undan ham zo'r abetda pulimni chiqarib olsam deb turibdi hamma tadbirkor. Uzun pul ham yo'q, uzun kredit ham yo'q. Shuning uchun nima qilsanglar ham samarasini mana hozir olishga tayyor. Tayyor emas, odamlar majbur shunga. Bunaqa holatda, rus tilida pervichniy, vtorichniy, nima birlamchi, nima ikkilamchi. Birlamchi pulni hozir topib olish bo'lsa, nima ano v na vayne vse metody хороши, а бизнес это самая большая война в мире. Ya'ni bugungi kunda shu narsa foyda keltiryaptimi va zarari menga unaqa ta'sir qilmaydimi? Ya'ni o'sha Colgate-ni, Galaxy-ni bergan sudi yoki Nestle-ni family-ga qarshi bergan sudi ham nima deydi, ano oxir oqibat topgan foydasidan ancha kamroq-da. Topgan foydasi ancha ko'proq bo'ldi. Davom ettiramiz va so'ngisi so'nggi bu klassik hozir 4P haqida gapiraman. So'nggi P bu promotion. Ya'ni zo'r mahsulot ishlab chiqardik. Uni yaxshi narxini belgiladik, zo'r joyga qo'ydik. Lekin uni xalqqa, ommaga mana shu mahsulotimiz zo'r deb yetkaza olmasak, biznesimiz kasodga uchraydi. Nima birlamchi, nima ikkilamchi deganda distributsiya birlamchi, reklamli kampaniya ikkilamchi bo'lish kerak. Ya'ni birinchi distributsiya bo'lish kerak, keyin reklamli kampaniya bo'lish kerak. Ya'ni mahsulot
tokchida, savdo rastasida birinchi joylashish kerak, keyin uni reklama kampaniyasini amalga oshirishingiz kerak. Juda ham ko'p brendlar shunaqa xatoga yo'l qo'yishadiki, mahsulotni tokchaga qo'yishga ulgurishmaydi-da, katta pulga reklama kampaniya qo'yishadi. Ayrim reklama agentliklari aytadi, zo'rani gapligi bor, siz men shunaqa sizga zo'r reklama qilib beraman, aka, ertaga mahsulotingizni o'zligi so'rab kelishadi-da, o'shanda tokchaga o'z turib qoladi mahsulotingiz deb. Bo'lmaydi unaqa holat, esingizdan chiqaringlar. Men sizlarga bitta kes keltiraman, brendni nomini aytmayman. Balkim o'zingizlar tushunarsizlar. Shunaqa holat bo'lgan, men oldimgi paytda distributsiya bilan faol shug'ullanardim. May oyida kelishgan va tanish reklamachi do'st tanishim kelganda aytganki, mana senga degan mana shu o'zingizlarni kompaniyalarga degan distributsiyaga mana shu brendni qo'shib olinglar, murabbo chiqarishadi. Yaxshi mahsulot, rostdan ham mahsuloti zo'r, 100% tabiiy samomas. 100% tabiiy, hammasi yaxshi. Shuni sotib olinglar deyishgan. Men aytganmanki, xo'p, lekin payt kelsin, hozir mayda kimga kerak tayyor, hamma yoqda qulupni hamma yoqda olcha bo'lsa kimga kerak? Yo, olgin deyishgan, men keyin tushunganman, uni sababi maqsadi uni o'sha kompaniyaning egasiga reklamani sotish bo'lgan. Keyin nimaga aylanganki, u borgan 1 milliarddan ortiq summaga 2015-yilda reklama kampaniyasini o'tkazishgan, zo'r yulduzlarni chaqirishgan, boshqa qilishgan. Oddiy shu gap bilan aldab ketgan. Bu o'zi bu biznesni boshlagan odam B2B boshqa biznes bilan shug'ullanadigan odam bo'lganlar, ana ommaviy mahsulotlar bilan shug'ullanmaydigan odam, ularga aytgan, shu gapni aytishganda, magazinga kirishingiz shart emas, biz sizga shunaqa zo'r reklama qilib beramizki, magazinchilarning o'zi mahsulotingizni so'rab keladi deb. May iyunda milliarddan oshib pulni reklamaga tiqib yuborishgan, pul tugagan. Endi sentyabr, oktyabr sezon keldi, bir amallab turdi, polkaga mahsulot sotuv yo'q, reklama qilishga pul ham yo'q. Bo'ldi. Pul tugagan. Reklama degan xulosam? Tabiiyki, qishda marojdini reklama qilish kerak emas degani.